elliginchi qism 16 oltinchi sabab masjidga borish odoblariga amal qilish masjidlar yer yuzidagi eng pokiza joydir u yerda Alloh zikr etiladi namoz o'qiladi namoz o'qiladi ilm ma'rifat olinadi yaxshi amallar qilinadi masjidga borish u yerda o'zini tutishning ham tartib qoidalari odoblari bor jamoat bilan namoz o'qish uchun masjidga ketayotganda mana shu odoblarga amal qilgan kishi sergak tortadi Xayoli bir yerga jamlanadi dilida ixlos paydo bo'ladi an abi Hurayra radhiyallohu anhu qol Qala rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: vasallam solatu rajuli fil jama'ah تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه خمسا وعشرين ضعفا وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال أحدكم في صلاة من تضر الصلاة رواه البخاري وأبو داود والترمذي أبو هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دان رواية قلدا كشنين جماعت بلان اوقيا نمازه uyida bozorida o'qigan namozidan 25 baravar ko'paytiriladi agar u yaxshilab tahorat qilsa keyin masjidga chiqsa faqat namoz o'qish uchun chiqqan bo'lsa bosgan har bir qadami bilan martabasi bir pog'ona ko'tariladi bitta gunohi o'chiriladi qachon namoz o’qsa, modomiki namozgohida turar ekan farishtalar yo Alloh unga salovat ayt yo Alloh unga rahim qil deb duo qilib turadi sizlardan birontangiz namozni kutib o'tirar ekan demak u namozdadir buxoriy abu dovud termiziy rivoyat qilgan bu hadis sharifdan quyidagi xulosalar chiqadi birinchidan jamoat namozi uyida yoki bozorda o'qilgan namozdan 25 baravar afzal ikkinchidan jamoat namoziga boradigan odam tahoratni mukammal qiladi uning niyati xolis bo'ladi namoz o'qishdan boshqa narsani ko'zlamaydi uchinchidan masjidga ketayotgan kishining bosgan har bir qadami bilan maqomi bir pog'ona ko'tariladi bitta gunohi o'chiriladi demak uyimizdan masjid tomon qancha ko'p qadam bossak savobi shuncha ulug' bo'ladi buning uchun masjidga ohista yurib borish qadamni kichikroq tashlash tavsiya etiladi 4-dan masjidda jamoat bilan namoz o'qib bo'lib tahoratini sindirmagan holda namozgohida turgan banda haqqiga farishtalar tinimsiz salovat aytadi 5 beshinchidan jamoat namozini kutib o'tirgan kishi namoz o'qish savobini oladi bu namozga ilhaqlik qalbi bilan masjidga bog'lanish qanchalik fazilatli ekanini bildiradi masjid tomon yo'l olganda mana bu duo o'qiladi duo o'qilishi fi qalbi ollohimajlfiqinuo va fi basari nu وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعل نورا دعا ما يا الله منين قلبم دا نور قل كوزم نور قل قلاغم دا نور قل اون تمانم دا نور قل chap tarafimdan nur qil Tepamdan nur qil Tagimdan nur qil Oldimdan nur qil Ortimdan nur qil men uchun nur qil kishi masjidga ketayotganda noma'qul ishlardan tiyiladi jumladan panjalarini bir birining ichiga kirgizmaydi chunki yaxshilab tahorat qilib namozni kutayotgan odam ناموس أقيض كان دم. عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ أحدكم فأحسن وضوءه، ثم خرج عاملا إلى المسجد فلا يشبكن بين أصابعه فإنه في صلاة رواه الترمذي وسنده صحيح لغيره aibn ujra roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar birontangiz chiroyli tahorat qilib masjidda namoz o'qishni maqsad qilib chiqsa barmoqlarini bir biriga kirgizmasin chunki u namozdadir deganlar termiziy rivoyat qilgan hadis sanadi sahih li g'ayriy panjalarni bir birining ichiga kirgizish axloqsizlik behuda ish sanaladi shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar zero musulmon odam bema'ni ishlardan yiroq yuradi jumladan jamoat bilan namoz o'qiyman degan niyatda mukammal tahorat qilib yo'lga chiqqan kishi muhim ishga otlangan din asoslaridan bo'lmish namozni ado etish sari odimlagan bo'ladi bunday kishi behuda narsalardan saqlanadi tili qalbi ila Allohni yod etadi shunda nomay amoliga namoz o'qish savobi to'xtovsiz yozilib turadi masjid Allohga ibodat qilinadigan gunohlar uchun istig'for aytiladigan duo duoyu iltijolar etiladigan inson qalbi taskin topadigan muborak joydir shuning uchun musulmon kishi masjidga borishdan oldin o'zidagi badbo'y hidlarni ketkazadi tishini tozalaydi eng chiroyli pokiza liboslarini kiyadi xushbo'y mushk ambarlardan sepadi oyoq kiyimiga alohida e'tibor beradi agar nopok narsalar ilashgan bo'lsa مسجد كرشتان ألدن زلنا يخش لب عن أبي سعيد الخضري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم إلى المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه قذرا أو أذى فليمسح وليصلي فيهما رواه أبو داود huzayma val bayhaqiysaa abu said hudriy roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi agar birontangiz masjidga kelsa qarasin mobodo poyafzalida nopok yoki aziyat beradigan narsa bo'lsa tuproqqa ishqilib unda namoz o'qiyversin abu dovud ibn huzayma bayhaqiy rivoyat qilgan hadis sanadi sahih avvallari masjidlarda joy namozlar bo'lmagan yerda namoz o'qilgan shuning uchun kimning poyafzali toza bo'lsa unda namoz o'qiyvergan hozir holat boshqacha masjidlarda gilamlar joy namozlar to'shab qo'yiladi u yerga oyoq kiyimda kirilmaydi shunday bo'lsa-da, namozxon inson Allohning uyiga kelishdan ke oldin poyafzalini tozalaydi ust boshiga bir qarab qo'yadi odamlarga farishtalarga aziyat yetkazadigan narsalardan saqlanadi bu mu'minning go'zal odoblaridandir shuningdek namozxonlarni ranjitadigan maloyikalarga azor beradigan sigaret nos piyoz sarimsoq kabilarni iste'mol qilib masjidga borish durust emas kishi masjidga ohista yurib boradi yo'l yo'lakay masur ya'ni qur'oni karimda hadisi shariflarda kelgan duolarni o'qib ketadi Ibadatga, Alloh bilan yuzma yuz turishga ruhan tayyorlanadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidga hovliqmasdan sekin asta yurib borishni tavsiya etganlar chunki namozga xalloslab, terlab pishib kelgan kishining xotirjamligi yo'qoladi zero tashqi omillar ham xushuvga monelik qiladi an abi hurayrat radhiyallohu anhu qol qoli rasululloh sallallohu alayhi va sallam: bis-salah fala yas'a ilayha ahadukum, walakin wa alayhi as-sakinatu wal-waqar." vasallam

o'tib ketganini qazo qil muslim ahmad tabaroni rivoyat qilgan namozga iqomat aytilganda ham shoshilmasdan kelishga buyurilgan ekan undan boshqa holatlarda vaqt bemalol bo'lganda ohista yurib kelish yana yanayam ta'kidliroq bo'ladi xoh juma namoziga xoh boshqa namozlarga bo'lsin kishi masjidga viqor bilan ohista yurib keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam har bir tavsiyalarida hikmat bor agar biz unga amal qilsak ikki dunyoda baxtli bo'lamiz albatta namozda xushuni topish ham ulkan saodatdir masjidga kirishdan avval namozga xalaqit beradigan narsalar oldi olinadi masalan mashinada kelgan bo'lsa uni hech kimga halal bermaydigan joyga qo'yiladi qo'l telefoni o'chiriladi avtomobil ogohlantiruvchi qo'ng'iroqlari bezovta qilmasligi ta'minlanadi hozirgi zamonda mana shunday masalalarni ham gapirishga to'g'ri keladi chunki namoz o'qiyotganda kimningdir telefoni jiringlab qolishi ko'chadagi mashinadan baland ovoz chiqishi diqqatni tortadi xayolni bo'ladi fahm farosatli inson namozga kelayotganida mana shu tomonlarni ham hisobga oladi masjidga o'ng oyoq bilan kiriladi keyin quyidagi duo o'qiladi O'qilishi: billahi bi minash shaytonir rojim. ma'nosi ulug' Allohdan karim vajhi qadimiy <tutim> saltanati ila <tutim> <tutim> toshbo'ron qilingan shaytondan panoh so'rayman abdulloh ibn amir ibn oz roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha nabiy sollallohu alayhi vasallam masjidga kirsalar auzu billah vabi vajihimina shaytonir rojim deb duo qilardilar agar banda shuni aytsa shayton kunning qolgan qismida mendan saqlandi deydi ortidan mana bu duo o'qiladi o'qilishi bismillah va salatu va salamu ala rasulilloh allohu maftahli abuvabi rahmatik. ma'nosi Allohning ismi bilan boshlayman rasulullohga salovat va salom aytaman yo Alloh, men uchun rahmating eshiklarini och masjidga kirgach assalomu alaykum deb salom beriladi agar hech kim bo'lmasa assalomu alayna va ala solihin bizga hamda Allohning solih bandalariga salomatlik tinchlik bo'lsin deyiladi keyin 2 rakat nafil namoz o'qiladi عن أبي قتادة بن الربعي الأنصاري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين رواه البخاري ومسلم وابن ماجه أبو قتادة بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه دان روايات قلنشة Nabi sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar agar biron birontangiz masjidga kirsa ikki rakat namoz o'qimasdan oldin o'tirmasin buxoriy muslim ibn moja rivoyat qilgan mazkur namoz tahiyatul masjid namozi deyiladi uni namoz o'qish mumkin bo'lgan vaqtlarda ado etish joiz namoz o'qish harom yoki makruh sanalgan paytlarda imom xutba qilayotganda tahiyatul masjid namozi o'qilmaydi kishi bomdod namozining ikki rakat sunnatini uyda o'qigan bo'lsa masjidga kelib namoz o'qimaydi bomdodning farzini kutadi chunki bomdod vaqti kirganidan keyin ikki rakat sunnati muakkada namozidan boshqa nafl namoz o'qilmaydi shuningdek shom namoziga kelgan kishi masjidga kirib tahiyatul masjid namozi o'qimaydi chunki odatda shom namoziga quyosh botayotganda kelinadi bu paytda hech qanday namoz o'qish joiz emas shomga azon aytilgach avval uch rakat farz undan keyin ikki rakat sunnat namozi o'qiladi masjidga kirgach iloji bo'lsa birinchi safdan joy oladi lekin o'zi uchun alohida joyni xoslab olmaydi bo'sh o'ringa o'tiradi agar namozgacha biroz vaqt bo'lsa qiblaga yuzlangan holda qur'on o'qiydi Allohni zikr qiladi salovat istig'for aytadi yoki kitob mutola qiladi masjidga vaqtliroq kelgan kishi namozni kutayotganini qalbdan o'tkazadi Ibadatga ilhaq bo'lib turadi shunda namoz o'qish savobini oladi farishtalar uning haqiga salovat aytib turadi masjidda behuda dunyoga oid so'zlar gapirilmaydi baland ovoz chiqarilmaydi atrofdagilarga aziyat yetkazilmaydi jim o'tiriladi Alloh zikr qilinadi namozni ado etib bo'lgach masjid darvozasidan chap oyoq bilan chiqiladi keyin mana bu duo o'qiladi o'qilishi Bismillah على رسول الله. اللهم اني اسألك من فضلك. اللهم taa ala rasulilloh ma'nosi ollohning ismi bilan boshlayman rasulullohga salovot va salom aytaman yo olloh sening fazlingdan so'rayman yo olloh toshbo'ron qilingan shaytondan meni saqla e'tibor bergan bo'lsangiz namozxon masjidga kirayotganida Alloh rahmatini u yerdan chiqayotganida u zot fazlini so'raydi buning qanday hikmati bor masjidga kirgan inson Allohning ajr savobiga erishadi jannatga yaqinlashtiruvchi ibodat bilan mashg'ul bo'ladi bu o'rinda rahmatni zikr etish munosibroqdir masjiddan chiqqach halol rizq ro'z talab qiladi bu vaqtda fazilni tilga olish o'rinli shuningdek masjiddan chiqayotganda shaytondan himoyalanish so'raladi chunki banda masjidda qo'rg'on ichida bo'ladi masjiddan tashqarida esa iblis uni yo'ldan urishi ehtimoli ko'proq Ziyovuddin rahimning namozda hushu kitobidan